Voh, bugun akkumulyator o'rnatamiz. Ko'pchilik akkumulyator qanaqa o'rnatadi deb so'rashadi ham, shuning uchun video qilishga. Mana tegida o'zi zavodskiy rezinka bo'ladi. Mana bu yerga ham qo'yib yuborganman rezinka. Chunki akkumulyator taqalib turganda mana temirga akkumulyator ishqalanib yonib ketadi. Shu yoqqa ham rezinka qo'yib yuborganman. Oddiy brizgaviyni kesib turib qo'yib yuborganmiz yarimtasini. Akkumulyatorga qo'yayotganda plyusini ichkari tarafga qo'yamiz. Mana. Mana klemmasini qotirganimizdan tozalab tashlaymiz. Hop, elektrik moyim uyda qolib ketibdi. Oddiy moy surib qo'yaman. Pluslarni endi hammasini birga. Buraya keltiramiz. Tushdi. Yaqinlashtiring. Ha. Mana plus kabelni bu yoqqa o'rtaga Güzel. Mana bitta ikkinchisida ana dev sistemani plyusovoy simi bor. Shuni ham esdan chiqarish kerak emas, ulash, qo'yish. Mana bu yoqqa ustida rezinkasi bor, bolt qo'yildi. Bunga rezinkasi yo'q bolt qo'yildi. Chunki agar ana charge nima qilinadigan bo'lsa, ushlash uchun krokodil bilan. Mana bu klemma zaynatni oldin tozalab tashlaymiz. Mana qanaqa. Invertorga. Zangini tozalab tashlaymiz. Xuddi shunaqa qilib minus tarafga qo'yamiz. Minusda aksiyani yo'q. Prinsip toza. Minusda kabel ya. Bunu koyarız. Şöyle koyarız. Şöyle koyarız. Şöyle bas bakalım. Yok mana mana da var içeride. Mana.
Krepini qo'yamiz joyiga.